همگی السلام علیکم و علیکم کانالی خوش کیپسلس من اون نرسه نمیدی ابته کیم گی آخته ده لایک باس کویلا یا قلن کمی تیزاقی لیا از فاضلی لیا یه اکیو که ایو بقیه ها منو 3.90 دش بلندگی 3 متر دروازه امز اوزه ها نه یول واسه بو ها لایزر ده بگه ها بله من اولار لایزر ده بگه اون لیش تیوره نال چکلاره دیوال ده تراله برای دیلو برای ده تایور بوله بیا بلو میز آکه این ارزان لر نیام کرد سه تا تایلو آکه تنها کیم ندار کورس سه راز میگه که شپاس سه تا میز داره ابو تایور تایور بو شما کن ایلان نسکن ارزش که پول بره رم اوت گوزن نرسه چکه از دکاری استون لر یا استون لر بله های تک استون لر بله ماش اوت گوزن نرسه چکه اون تامانه که تو ریگر میکت بگه بو تامانه که کیاری میتر بگه 562 مش turishi. Agar aka 10 turli, 16li desam, qo'yib beraveramiz. Bu ham endi hadavoy-ku, demoqchiman, hozir tepasiga cher qo'yib berasan, deyishganlari ham bor. Ha, u ham so'z, bu yoqdagilar ham sotiladi, endi qiziqib turganlar bor. Razmerga tushmayapti, zakaz berishdi. Tamiz. Aha. Razmerga tushsa bu darvozani ham sotamiz. Bitta aybi bor. Chang. Chang. Atib qo'ydim. رحمان رحیم همه گه سلام علیکم و حالکم کانالی خوش کیپسل است لب لام باست بیک از دست لانه یعنی ویدیو رو اگر میکرد ترکن دم باقی توش دم بگو نمین گنده من کرد ترکن ایلاده دروازانه این بقلار تشکلار چکن همه سی سکز گه بولاری هم بار درسی این قصه که من ازم خانه کم بلا من اون نرسه گیمی من زقل دم اوتو گزل نرسه را چکنه کم بونس بار کچیلالا بار همه همه سی ناسترالی ابزور کل بیرامز من اون نرسه نمیدی ابته کیم گیم افتاد چه لایک باس کویلا یا قلن کمی تیز آخیلا یا از پال دریلا داجه نمه درده کزی راگو بلن هم استون لار بلن استون لار بلن اتو گزر اگه وشی گپ یا بارگن زاره آره ایلمه دیده زکز لار کپ بگن زاره خر وی برم کپ بولده آه رواج دنش بولده السلام علیکم برچه گزله یخش مثلا چرچه مای تر سلام اینجا بسته خب، خواستم ابزارم از من کورتورگان لاده مسجد دروازه‌لار هم اصلا کلامس منو چک کرده گیدم باش لاره لیم بر چک کردن بله لاک هم دو بای فصل لارم از دنبالش لارم از من چون تو اتام مسجد نه از ویدیوی مز آخری چیکاری لار البته آرسته دک تشیم از ابزارن بون ارسته یه اکیوکیو گه ها من از چه کیچی رو میکنم خشم رو خشم رو با که آها بو کاتتا دراز مدرگه کاتتا استن باش لیلی خشم نیم شتو narxlarini ko'ramiz farqlarini bunimiz dubay fason dubay fason deymiz aka bilan vashe katta necha kechi bu yoniga to'ri 26 aha balandligi to'ri 2 4 metr 4 metr ha vashe go'zal chiqdi man fura minadigan akalarimiz uyga ham ha yo' endi darvozalar xonalar katta ekanda tepadagani lazerlarni ham ochib chiqib berdi aha lazerlarni orasida gullar oralarigacha nerjevaga qo'yib yuborganmiz yetib nerjeva ekanmi ha vashe go'zal chiqibdi azizlar ko'ringlar havo o'tib turaveradi bemalol skazmoy bo'laveradigan holatda ho'p bu tarafi nechaga chiqdi hozir misol yoniga hozir 4.26 kalitkamiz manu 90 bo'lgan aha 90 ikkita yoni 12li shvellar bo'lgan metrallarni tushuntiradigan bo'lsa aka tonni 8ga 4dan bo'lgan 1.7 stenada listlari 1.8li 2 qavatli bo'lgan aka qo'lishi ha qo'lishi zober zamolani qo'yganmiz kraskalar o'sha devo kraska hop ko'ringlar o'rtada nejeva ekan baho berishadi nejeva ekan ko'rganlarda даже mana u joyiga dokans olib borishgan nejeva keyin anavi nimadan bo'lgan bu yaxshi ha nejeva aka oralarga ham nejeva aka o'zimiz qo'yib chiqdik uni egalar aytmaganlar sal bo'lsa ham u ham ancha chiroyliroq bo'lsin deb ha chiroyli chiqdi lekin bitta go'zal narsa chiqibdi mana ularni o'zini fasoni nima endi beldamchilar ha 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 bular beldamchilari bular o'zini fasoni bor agar buni ham har xillari bor agar zakaz berib nima qilaman desa aloqa chiqsa buni tikka tushgani ham borda ha yo'q ha buni singari qilib narjoyga yopishtirib qo'yganlarimiz ham bor ularni ham suratini tashlab beramiz bu tikkachasiga bo'lgani katalogda bor aka bor bor fasonlarni tashlab beramiz ho'p agar bezovta qilmay desanglar videoni tepa qismida azamxona akamizni telegramlari bor shunda yozsanglar albatta nima qilishadi xohlanglar pastdagi nomerlarda sahrand qilib telefon qilishinglar ham mumkin telegramdan yozishinglar ham mumkin tushunmaganlarda ho'p ikki qavat dedisa buni ikki qavatli aka ha agar nima qilsangiz orqalarini ham ko'rsatib o'tamiz aka ranglarini ham har xillarini qilib beramiz misol uchun buni oqishrog'i bor shikalandmi qanaqa rang deysa qilib beraveramiz bismillahirohmanirohim bu yoq endi suvarka xonamiz o'zi bolalar dam olib turishibdi syomka uchun mana orqa tomoni aka tekis bo'lgan qarang
tekis qolatdi. Endi mana center zamonlari ham aka mana osongina o'zim bitta qo'lda mana ochib nima qilaman? O, qarang. Buni ochilib o'radim. Endi buni havoga o'rnatib qo'yganmiz. To'g'ri so'zi o'g'irligi uchun ochib yopgani ham odam qo'rqadi. Ha, ha, ha. Yo'q, bu yoqqa ochilib o'ra. Mana. Voy, вообще go'zal aka. Ishga gap yo'q, bu odam bitta olaji. Bora. Bo'ladi soka. O'ta katta tomonlari lazerlar o'zida qoladi. Xohlasa tepa tomonlarini buni o'zini fosondan qilib turib, yopiq. Yopiq qilib berishimiz ham mumkin. Shunaqa ochiq qilib bersak ham bo'ladi. Men ochiq edi, lekin men nazimni anchagina ochganman. Aha. Pulda raisasi qanaqa bo'ladi? Pulda raisasi bo'lmaydi. Xohlasa lazerning, xohlasa ikki qavatli qilib beraveramiz. Bo'laradi-a? Bo'laradi aka. Bir xil tsenada bo'lar ekan, azizlar, yopilishlarini ham ko'ringlar. O'ta ideal, вообще go'zal narsa chiqdi, azizlar. Mana o'z kichkinasiga hozir buni ham so'raymiz. Ana kalitkalarni ham. Aha. Ochilib yopilish aka. O'sha mana zamonlar. 5 talik. 5 talik kalit, ha. Aha. Bitta oila bundan bo'lishi kerak. Vashini 2 qavat shunchalik. Ha, ha. 1.8 dan 2 tami? 1.8 dan 2 ta bo'lgan, ha. 3.6 bo'ladimi? Ha. Hozir 12 kilo shivellar aylan atrofida, keyin mana o'rtasiga 12 ga 8 burus ham qo'yganmizda. Aha. Xudo xolasa materiallarni ham o'zini vesini ko'taradigan qalin materiallar. Arzon material umuman ishlatmaymiz. Xudo xolasa, eng sifatlilari mana shivellerlar, hamma narsasi mana shu. Hamasi, rossiyskiy shivellar. Ichkariga qilingan o'zi aslida mana turbalari, materiallari mana bu yerda ko'rsatib turadi. Mana shu yerda turadi. Mana roparada o'sha shivellerlar. Ha, materiallar, ham materiallar. Xo'p. Aka, bunimiz necha kunda tayyor bo'ldi? Buni bir oyda tayyorlab berdi. Hozir zakaz olsak ham bir oyga tayyorlab beramiz, xohlasa. Bir oy 35 kun atrofida tayyor qilib beramiz. Tushunarli. Вообще katta ekan. O'ta katta kuch kerak aka. Mana desam. Narxini aytib o'tman. Nima bu Samarqand jumaga? Akam o'zlari safardalar. Kvadrat metrini 1,450,000 qilib berdi. 1,450,000. Mana shu obshiy summadan so'z 25 millionga to'g'ri kelgan. 25 millionga. Samarqand o'sha jumagacha olib borib o'rnatib berishlari bilan hamma raqobati bizni bo'ynimizda. Ha, o'lchab kelish qanaqa? O'lchab keldim, o'zim borib o'lchab kelganman, ha. Endi mana kalitka o'ng taraf, chap taraf, ichkariga, tashqariga ularni Ha, uni aytishaveradi. Endi bu bularniki o'sha chap tomonda bo'lish kerak ekan, chapga qo'yib berdi. Bu yoq ichkariga ochiladi, bu yoq ham ichkariga ochiladi. Bilmagan odamlarga maslahatlashiladi, to'g'rimi? Ha, o'ngdan chapdan uy holatiga qarab borib o'lchaganda o'zi gaplashaveramiz, xolos. Bitta go'zal narsa bo'pti. Narxlar endi bundan farqi mana qanaqa, lekin bir xil ekan. Ha, bu bir xil ekan. Kalitkasi yomon chiqdi-ku. Kalitkasi buniki ichidan bo'lgan. Yomon qislar ham aka. Ha. Hozirmi? Shunda kalitkasi bunaqami? Avvalmi? Ha, avvalni ochiladi bu. Hozir endi buni tiklash ilojisi bo'lmagan, lekin bu ani devorga suyab qo'yganmiz. Bu avvalni ochiladi. Kalitkasi ichida. Ha. Buni razmeri yoniga 3.48, balandligi 3.40 bo'lgan. 3.40. Ikki qanotli, tahiyali bo'lgan. Tepani tahiyalaymiz. Bu ham lazer bo'lgan. Kvadrat metri 1,450,000 so'mdan. Bu ham. Ha, bu obshiy summasi 17 millionga to'g'ri kelgan. Andijon Izboskanga. Izboskanga. Dilmurod akaning uylariga. Biz tarafga ekan. Ha, ikkita yoni tagi bilan ham shivellar bo'lgan. Fonni 8 ga to'g'ri ramka bo'lgan aylan atrof. Xo'p, aka, men o'ylabman, aka ukaning uyiga yoki Yo'q, rangini bir xilla qilib berdi. Oldinga chiqargan videomizdagi sal oqishroq sepkandi. Ha. O'sha buni ozgina, ha, u ham chiroyli chiqardi. Zo'r chiqdi. Hozir bularni ham oqini ozgina o'ldirib ber deydi. Aha. Shunaqa rang qilib berdi. Talabga qarabdi, qanaqa talab qilsa shunga qarab rangini sepib tayyorlab beraveramiz. Lekin maslahatlashiladi, ha? Ha, maslahatlashamiz, aka. Xo'p, qarangda hozir boshlashingizdan oldin zakazni oldingizda zaklat ham olish kerak. Zaklat berishadi, bir 20% zaklat berishadi. Keyin ish boshlanadi. Ha, 17 million bo'lsa, 3 bo'lmaganda 3.5 million $300 zaklat berishadi, keyin ish boshlanadi-da. Tushunarli. Keyin qanaqa bo'ladi? Misol, bir oyda tayyor bo'ladi, deyapsiz-ku, bir oy davomida berib turish kerakmi? Qanaqa bo'ladi puli? Ha, pulinimi? Yo'q, bitta zaklat berishadi, avans berishadi, biz ishni boshlaymiz, olib borib uylarga o'rnatamiz. Aslida sanalar. Ha, keyin qolgan pulni hisob-kitob qilib berishaveradi. Ha, tushunarli. Yo'qsa, misol o'rnatgandan keyin chotki, baba mana ishlardan hamma davolin, hamma rozi bo'ladi, doim duo qilishadi. Misol o'rnatilgandan keyin pulini berilaverar ekan. Shunaqa. Ha. Bu ranglarni, rasetkalarni qilib berilaveradi, har xil rangni. Ha, har xil rang bor, qilib beraveramiz. Qora, oq, misol ular ham vobshe zo'r chiqadi. Ha, har xil. Buni misol uchun bu yog'ini qoramtir qilib, bu yog'ini gan svet qilib. Aha. Shunaqa holatlarni qilib beraveramiz. Rangini qanaqa deysiz? Xo'p, tushunarli. Fasonlar juda ham ko'p. Fason ko'p aka. Bu yoqqa o'tsak, avval mana ikkitani ko'rsak,
Ana narsani. Aha. Bu nechigincha? Bu yoniga, hop. Mana yerga yozib qo'ygan nima aka? Yoniga 3.95, balandligi 3 metr, darvozamiz o'zi. Aha. Yoniga 3.95, balandligi 3 metr. Bu yog'i mana 80 sm, 40 dan 80 bo'lgan nalichkasi, 4.75 o'zi mana shu turishi. 4.75? Ha. Tutunlarni ko'rdingizmi? Bu ha, lazerda bo'lgan, bular mana ular lazerda bo'lgan, oldi shishavi bo'lardi, ha. Tagidagi bir qavat, bu ikkinchi qavati lazer bo'lgan. Mana vibralari ham ozgina shu qimmatroq vibralar, ha. Vibralarni qo'yib chiqilgan. Yarim soqqa. Mana 2 ga 2 profil, soqqali. 8 ga 4 aylan atrof bo'lgan. Ichidan 6 ga 4 dan qilganmiz. Bularni mana arkan chiqarish uchun 6 ga 4 dan qilish majburiy bo'ladi. Mana kofka gullari. Bu telefonda ham lazer ochiq turgan joylari bor. Xohlasa uyoqlarni ham ochiq qilib beramiz yoki yopiq qilib beramiz. Yorib qo'yishlar ham joylari bor. Ikkinchi kalitkasi bunaqa avalniyda. Bu avalniy ochiladi aka, mana. Voy. Endi bu balandlikka nima qilishmaydi? Oyoq qilib ber dedilar. Bu Andijon xonavotga. Fazilloh xon akaning xonadonlariga xohlasa. Kim borar ekanda? Ha, kim boraman ukaxon dedilar. Ozgina oyoq qilib bergin dedilar. Stashkali qilinmagan ekanda. Mana arkali bo'la ochiladi. Hop, endi bu yog'ini ham ochib ko'rsatib beraman. Katta tarafini. Ha. Vo, teng a, barcha yorib qo'yibsizlarga. Noxolasa tank ham kirib ketaverar ekan. Ha, behijo. Mana tevadagi nalichkalari devorda turadi. Aha. Misol uchun daroza xonalari 3.5 metr bo'lsa, 40 sm nalichkani hisob qilishadi. Ha. 40 sm. 3.5 metr patologgacha bo'lib tur, tepaga nalichka qilmaymiz deysa, 3.5 metr o'zdamiz nalichka chiqarib beramiz. Darvozani uchun ochiradigan qilib 40 sm nalichka qilib beramiz. Tushunarli. Uni xohishga qarab, talabga qarab qilib beraveramiz. Ha. Bu tomonlari mana sokillarni ham aka. O'zlarini sokilga moslab beribdi. Ha, ularnikini moslamaganmiz, lekin ularnikali butmagan hovli ekanu. Ha. Buni o'ziga yarashadigan qilamiz. Kimdir aytishi mumkin, kattaroq, kichikroq. Ha, sokilni past baland qilib beraveramiz. Bo'laveradi? Ha, bo'laveradi, uni aytsa. Endi buni orqa tomonlarini ham ko'rsatib qo'ysangiz aka. Hop. Mana orqa tomonlari Abbosxon aka tekis holatda. Ha, narigini. Endi sal o'zi qorong'i bo'lib qolishi mumkin, lekin mana. Yo'q, bu ko'ringan. Ha, tekis holatda bo'ladi aka. Ha, juda go'zal. Ranglandirilgan. Ha, anatomiy sifat. Bunday temiryon. Ha. Och yopgani ham o'zi mana xovarda turibdi, pastda mana tevaraga qilib qo'yganmiz, och yopgani ham qo'rqdim. 3 tadan oshiq-moshiq mana. 3 tadan. Bitta, 2 ta, 3 ta oshiq-moshiq aka. Vobshe go'zal. Demak, mana devor to'xtaydi, devor ustiga minib, mana holatda ham bo'laveradi, masalan, devorlar mana bo'lsa, u yog'i yana ham ko'rkamroq qiladi. Ko'rkamroq bo'ladi, ha. Vobshe go'zal. Hozir buni xuddi mana mashinaga razmyorda akada, bu ozgina kattaroq bo'lgani o'zi mashinaga razmyorga tushar ekan. Endi buni nima qilamiz? Endi bu yoqda mana endi kraska qilitganimiz bor aka. Bu Jizzaxga bu yoniga 6 metr balandligi 480 lik daroza, hali Xudo xolasa buni 20 kunda obzorini qilamiz. Ha. Voy, bu 20 kunda obzorini qilamiz. Точно фурача aka. Yo, фурача emas lekin. 6 metr o'ta kattada aka. Ha, kat juda katta. Hali uni tikla olamizmi dengchi, lekin uni yo'g'i? Ha, nima qilamiz? Rangini kim tanladi o'zlarimi? Rangini, ha. O'tta sevgiozing narsa ekan, menga vaqti yo'q bor. Samarqand fasoni nima derdi buni? Bu Samarqand fason. Aha. Xo'p, endi buni biz haqida ma'lumotlarda aytib o'tsak. Aka, buni 1 kvadrat metrini. Hop. Ha, 1.400.000dan qilib beramiz. Narigida 50 ming so'm farqi bor. Ha, u 1.450 ming so'm, mana Dubay fason. U to'la 2:1.8 bo'ladi-da undan. Ha. Bunda 1.8 lik tagi usti 0.8 lik bo'ladi stenasi buni. Ha, mana yerong qilib nimaydi? 1.8 ga 0.826 bo'ladi, yerong qilsam bo'ladi. Dubaylarning qimmatligi u ikkitasi ham to'la 1.8 tonna sep bo'ladi, shumka bo'ladi-da. Shumkasi ham. Ha. Lekin mana u vobshe zo'r. Ha, bu cho'tga chiqdi aka, Xudo xolasa. Bu qayerga dediz buni? Bu Andijon Xonobodga. Xonobodga. Ha, Fazilloh xon akaning uylariga. Aka, nasib qilsin, o'tta go'zal bo'libdi. Nech bulet tayyor bo'ldi? Oka, 22 millionga qilib berdim. 22 millionga. Balandligi 3.40 mana shu turishi. 3 metr darvoza, 40 sm nalichka, 3.40. Yoniga 3.95, bu yog'i 80, 4.75 bo'lgan yoniga. 4.75 ga. Omo vobshe. Darvozani o'zi aslida mana tumba bor-u. Tumbaning ichi darvoza o'zi. Asli, ha, ha. Keyin yana ham kattaroq bagajni qo'yish uchun tumbalarni qo'shganmiz. O'sha devorni ustiga minadi. Minadi bu, devorning ustiga minadi ikki tomoniga. Tepasi ham. Tepa tomoni ham devor ustiga minadi. Bitta go'zal. Yana ham kattaroq ko'rsatib berar ekan, bitta go'zal. Nech kunda tayyor bo'ladi aka? Oka, bir 25 kun. Bir oyda, bir oyda tayyor bo'ladi bu ham. O'zi bunaqa listavoylar o'zi bir oy vaqt ketibdi-da. Aha.
tushunarli. Endi bunimizga o'tsak-da? Bunimiz aka, endi arzonlarini ham ko'rsatayotaylik aka. Balallagi 3, yoniga 98 bo'lgan. Xo'p. Ha, pastda 3 metrga 3 metr razmerdagisida bu. Xo'p. Xo'p, bu darvozamiz aka 5 million 750 ming so'mga qilib berdi. Shtampovka? Shtampovka, ha. Qayerga bu? Bu Toshkentga. Toshkentga. Nimaga? Buka atrofiga. Bukaga. Ha. Mana bularni ham listlari aka. Nechilik? 1-2lik bo'lgan, ha? 1-2lik. O'rtalariga ham mana 4-2lik, 4-2lik profilni peshburonga qo'yganmiz. Bu yoq 2 ga 1lik peshburonni ishlatganmiz. Ramkalar 6x4 bo'lgan. 100% gurung topga sepib, kraska qilib, keyin laksepkamiz, hatto shtampovkaga ham. Endi bularni gapirmasa ham bo'laveradi. O'zingizni so'ramoqchi edim. Hozir bu yoqqa nima qilishdan oldin necha sloy gruntovka, necha sloy kraska sepiladi o'zi? Bu shuna darajaga chiqquncha misol, shularga chiqquncha. Aka, gruntovkani o'zi kraskachilar, mana bizning hamkasblarimiz, darajachilar o'zi bu soqam tushungan odam o'zi bilishadi. 3 sloy kamida gruntovka, kraska 3 sloy kamida, lak 2 sloy. Kamida 2 sloy lak. Lakku chiqishiga qaraladi. Vashe bilesib turadi-da darvozalar, zashinga aytaman-da, ancha-muncha 1-2 sloyda chiqadigan narsa emas-da. Yo'q, kamida bo'lmasa 4-5 sloyga sepiladi. Keyin u sepkandan keyin yana bilan sep chiqiladi kamiga. Ha, yo'q. Ranglarni, merchlar, qoralar. Shunaqa. Bezaklar. Birinchi buni sep chiqilgan 3 sloy, keyin buni sepiladi yana 3 sloy ustiga. Mana endi 6 sloy bo'lsa 5 sloy bo'ladi. Shunaqa-da. Vashe go'zal, bor-u. Ishga vashe gapi. Anchagina. Ishga javobdan xolasa. 5 million 300 dedizmi? 5 million 750 mi yo 5 million 850 mi? 5 million. Obor o'rnatib beramiz Toshkentgacha. Xo'p, tushunarli. Xo'p, azizlar, darvozalarni endi bu yoqqa o'tamiz. Mana mana u narsani. Bu ustunli aka, mana katta gigant razmerdagisi. Vashe katta ekan. Vashe katta aka, mana bu yoqdan boshlaymizmi bir chetdan? Bo'laveradi aka. Aka, bu o'tgan videolarda ham ko'rsatganmiz. Endi hozir obunachilaringiz yana kimlardir ko'rsa, razmerga tushib qolsa sotamiz bu darvozani. A, bu tayyor. Tayyor bu. Aha. Lekin baquvvat metrallar bo'lgan. Bular o'sha 8x4 profillar bo'lgan, ikkita yonidagi 10 li shvellarda bo'lgan. Xo'p. 1.8 li, 0.8 li shishaviy bo'lgan. Aha. Kofka gullari. Buni balandligi 3 metr razmeri. Xo'p. Yoniga 3.5 metr. Bu yog'ini artib qo'yishmayapti bo'ldi endi agar chiqib qolsa. Balandligi 3 metr, yoniga 3.5 metr bo'lganmi? Bu tomoni mana 20 bo'lgan. Aha, chiqishi. Bu tomoni, ha. Chiqishi. Agar zakaz qilsa, shu fosondan ham qilib beramiz. Xohlasa, buni o'rniga nerjevka ham qo'yib beraveramiz. Yo'q. Bu yog'iga, ha. Mana mana narsadagi nerjevkani shunaqa aylanasiga ham nerjevka qo'yib beraveramiz. Mana tepalarini ham agar ko'rsatayotsangiz, mana 20 sm'dan fondi nima bo'lganmi? Hop. Bu yog'i 35 dan bo'lgan. 35 dan 70 bu yog'i 35 bo'lgan tepa tomoni. Aha. Razmerga tushib qolganga 20 million so'm, 20 million so'mga olib borib o'rnatib beramiz. Tayyor suhoratda olib o'rnatiladi. Ha. Yana bitta razmerni qaytarib yuboringda. Balandligi 3 metr, yoniga 3 metr. 3.5 metr. 3.5. Balandligi 3, yoniga 3.5. Ha. Tushunali. Shu razmerni olib borib tayyor. Kimga tushsa mana masalan joyiga tushadigan bo'lsa, srochno olib borib, masalan to'y qilaman yo hajdan kelishyapti, shunaqa holatlarga bemalol sraz olib borib o'rnatib berishadi. Aloqa chiqarasizlar pastdagi nomerlarga. Xo'p, rangi rasvitkalarni boshqalar qilib bera oladi. Ha, talabga qarab qilib beraman. O'zgarsa. Ha. Razmerlari o'zgarsa boshqa yasalsa deyman-da. Ha. Xo'p, qilib beraman. Endi aka, mo shedevrga bitta kelsak-da. Bu endi ha, o'tta go'zal narsa chiqqan azizlar. Ustunlar bilan, high-tech ustunlar bilan mana shu o'tta go'zal narsa chiqqan. Ko'rsinglar, bidir-bidir qilib anaqa sepilgan. Xo'p, darvozadan boshlasak, aka. Darvozamiz bu darvozamizni, bu kayzirolarimizni aka paxtavodga qilib yuritdimiz. Andijon paxtavod. Andijon paxtavodga akam o'zlari safardalar, biz tengqur yigit akalar. Aha. Ha, shuni zakaz berdilar. Necha li materiallar? Bu ham o'sha 1.8 liliz aka. Bu 0.8 li rifonkada. 0.8 ga 0.8 bosilgan. Ha, ha. Bu yoqlari mana vibra bo'lgan. Aha. 2x2 profil ishlagan. 2x2 profil. Ha, 2x1 profil mana peshburun o'rniga soqqalari. Hop. Ha, gullari. Aylanasi buniki ham 8x4 bo'lgan ramasi. Ichlari 6x4dan bo'lgan. Sababi arka chiqarishimiz kerak bo'ladi, 6x4dan chiqaramiz. Aha. Xo'p, aka. Buni yoniga 322 razmeri. Balandligi 325, darvozani o'zi plus mana 40 nalichkasi bor. Nalichkalari. Shu turishi 365. 365 ga tushadi. Ha, 365 ga shu 322 bo'lgan. Bu ham mana nimalari, mana kalitkalari.
Bor o'lchab kelingan. Ha, bor o'lchab kelingan mana. Avangard bo'lib, arka bo'lib ochiladi, aka. Agar xohlasangiz bir orqa tomonlarini ham bir nima qilsangiz, tekis holatda bo'lgan bosxona aka. Hozir men buni ocha olmayman, mana daraxtga tegib qoladi sababi. Ha, daraxtga tegib. Ha, mana. Tekis holatda, ayba chang lekin. Chang, hamma joy chang. Tekisliz. Hamma zakon. Ha, bu center zamonlari. Tushunarli. Ammo vaqtishi go'zal narsa. Dollar, dollar svetda bo'lgan, rangi ham o'sha ozgina zangori svetda bo'lgan. O'tta go'zal. Keyin mana narsasi qovunli gullar, aha. Mana o'ta moda bo'ldi, aha. Xohlaganlarga zarlarni o'sha tilla ranglarini berganmiz. Aha, qoraga zo'r o'tiradi, aka. Qoraga zo'r o'tiradi, ha. Mana rangi ham qora emasdan, dollar svet salkam zangori bor buni ham. Tushunarli. Hop, aka, endi kazirogimiz. Kaziroga kelsak, kazirogimiz qanchaga endi? Kazirogimiz yoniga 422 bo'lgan. Aha. Shu mana yon tomoniga 422 bo'lgan. Aha. Bu tomoniga 2 metr bo'lgan. 10 kvadrat oshiqroq bo'lgan. Kazirogini o'zi. Kazirogini o'zi. Ha. Bu tummalari bilan, buni kvadrat metr mana Lexalari bilan kvadrat metrini 100 dollardan qilib berdi u. Aha. Mana shu kazirogimiz 1000 dollar atrofiga to'g'ri keldi. Ozgina o'tdi ham 1000 dollardan. Ustunlari, gullari, ha? Ha, gullari. Mana shu holatda 1000 dollar bo'ldi. Darvozamiz 1 million 400 ming so'mdan kvadrat metri. Hop. Bunimiz ham bir 18 million atrofiga to'g'ri keldi. Orasida kachelar bor. Jami summamiz o'shani 30 million bo'ldi. 30 million. Ha. Demak, kachelarni ham bitta oxirida obzor qilamiz, aka. Ha, bitta kachelarni obzorini ham qilamiz, lekin bitta kacheli ustun darvoza 30 million bo'ldi. Kazirok ustunlari bilan, gullari bilan oborib o'rnatib berishlari bilan. Oborib o'rnatib beramiz, xudo xolasa, bugun o'rtamiz. Videoni boshida ko'rdinglar, akalarimiz o'rnatib mashaqqat bilan o'rnatildi. Men ham ozgina yordam berdim, ja ko'p bo'lmasa ham. O'ta qiyin ekan, endi Maradesh deb yordam. Agar buni hozir yetishadi, yana oborib o'rnatishadi, video uchun maxsus o'rnatib berishdi. Shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Video uchun aka o'zi qo'rqib o'rnatdi, men o'ylayman, hali hech qanday svorka bo'lmaganda, tepani o'zini kigizib qo'ydi, oxirini bitta prokladka qilganmiz. Ha. Aka oborib o'rnatgandan keyin hamma yo'q varit bo'ladi. Hamma yo'qini varit qilamiz, ha. Pastigacha. Pastigacha qilamiz, ha. Hozir endi obzor uchun endi reklamada nima qilar endi aka? Joningiz sog' bo'lsin. Joningiz sog' bo'lsin. Xo'p, monomizchi vaqtcha gigant. Bu akami, bu aka gigant razmerda bo'lgan, katta razmerda. Katta, necha kerakchi bu? Hozir men razmerni mana yerga yozib qo'ygandim. Bormi 6? 5.62 mana shu turishi. 5.62. Mana shu turishi 5.62 yoniga. Aha. Balandligi 3.75. Mhm. Vaqtcha katta ekan, bormi? Vaqan fulamiz kerak edi. Balandligi 3.75. Tepa tomoni 45 bo'lgan, nalichkasi. Aha, katta ekan-da. Ha, mana o'zi ochilishi 3.30. Aha. Tepasi 45 bo'lgan. Bu tummalarimiz har birtasi 40 sm'dan bo'lgan. 3ta tumma bo'lgan. Ha, 3ta tumma bo'lgan. Kalitka alohida. Kalitkalari alohida mana. Ko'pchilik bilsangiz, darvozaga 2ta ustun tumba qo'yib turib, bitonda. Ha. Ya'ni keyingisidan keyin 3ta tumba qiladi-yu, kalitkaga alohida qilib. Kalitkaga alohida qilishadi, ha. Tabiiy, o'zi temirdan chiqarilgan, mana misol qalin temirdan qilib, ustun qo'yishingiz ham shart emas. Misol, ashni pul etishga qo'ysangiz, o'zi darvoza beradi. Beradi, beradi. Bitonni ham osonlikka qo'yilmaydi. Materiallari? Materiallari buniki har doimga da endi katta razmerga o'zi 12 kg shvellar qo'yib beramiz. Rossiyskiysta mana. Aha. Bosqanni ham o'zi bir yig'izilmani. Agar aka 14 li, 16 li desa ham qo'yib beraveramiz. Faqat 12 li chiroyli chiqadi-da. Ha. Hali qurto chiqadi. Ha, chiroyliroq chiqadi. Hop, 12 ga 8 tepalari bo'lgan aka, o'rtani bu tomoni 12 ga 8 bo'lgan. Hop. Shvellar qo'ysak ham bo'lardi-yu, mana zamoni unni bor, unni tejmaman. Profillar qilganimiz yaxshi chiqadi. 1.8 liz, 8 ga to'r pon ramka bo'lgan. Hop. 08 ni mana lifronkadan foydalanganmizda bu yo'qlariga. Chiroyli narsa shu yo'mi? Chiroyli, ha. Chuval changidan bu haligi. Chuval changmi? Ha, boshqacha foson. U narginiki boshqacha foson, buniki boshqacha foson. Tushunarli. Endi bu shkalan svet oka. O'zlar tanladi. Ha, o'zlar tanladilar. Bu mokri asfaltni ozgina zangorga nima qilgani, tortgani. U nari tomondan xonavotkin ko'rsatganimiz u qoram turib. Qoram. Ha, juda qora emas, qoramturroq. Endi uchqur rangda, rangini xohlaganlarga deysa, biz tanlab sib beraveramiz. Qibirlar. Narxlari qanaqa bo'ldi? Necha bo'ldi? Bu aka 29 millionga bo'ldi. 29 millionga? Jizzaxga, Zafarobodga, Zafarobod tumani ekan, Farhod akaning uylariga, Farrux akaning uylariga. Farrux aka? Farrux, Farhod aka. Farhod akaning uylariga. Xo'p.
Obar o'rnatib beramiz. Akalar nasib qilsin, mana Paxtobodga, bu Xonobodga buni sotiladigan narigilar ham ish ketadigan joylari bor. Aytdi, hozir ismini chiqib Anjonga bittasi ham. Atak hammalarga nasib qilsin. Boshqa misol darvoza qildiraman deb yurgan odamlarga ham ularga shunaqa chiroyli darvozalar nasib qilsin. Bitta narsa aka, bir maslahat. Ko'pchilik misol 5 million pulim bor, darvoza qildirishim kerak deydi-yu. Undan maslahat ozgina sabr qilib turib, ozgina qo'shib turib va yaxshiroq darvoza olgan yaxshi deb o'yladi. Bo'ladi aka, shunaqa endi hamma imkoniyatga qarab. To'g'ri-yu, endi bir marta olinadigan narsa deb o'ylayman-da darvoza. Shunaqa, shunaqa. Misol, hali uyni aksa eshigi bo'lsa, boshqa gap. Misol, bir dona eshik bo'lsa-da, endi bu narsani yaxshiroqini olganinglar yaxshi, sifatga javob beriladi, garantiya albatta. Nechta pul zakrat berdi aka 29 milliondan? Aka bu kishi 3 millionmi pul tushirib berganlar. Ha, boshida. Orada muomalalar so'ragan, "Og'a qancha pul kerak?" deb telefon qilib turadilar. "Pul umuman kerak emas" deyman. Oxirda bitta berasiz deyman. Zo'r bo'ladi. Oxirda o'zimizchi, o'zimizni hali nima deydi? Eng xadovo ishlarimiz. Og'a, hozir bundan zakazlar bor yana. Bu yumaloq fasondan ham hozir qo'limizda zakazlarimiz bor, boshlanmagan ishlarimiz ham bor. Bundan ham zakazlarimiz bor. Bu ham endi xadovo-ku, demoqchiman. Hozir tepasiga sher qo'yib berasan deyishganlari ham bor. Sher olib keldim yana Samarqanddan zapasi bilan. Videoda ko'rganlar ko'p. Ha. Bundan hali bu trenddagi darvozamizda endi. Aka, bitta narsa gapingizni olaydi. Manaqa darvozalarga ham sher qo'yib beramizmi? Aka, qo'yib beramiz. Hozir Jizzaxli akamnikini qilibdimiz. Ha. 39 millionga zakaz olganmiz. Ha. Ana katta darvozamiz kerak. Mana mana shu yerga. Ha. Bu yoqqa 3 arkan tagiga. Ha. İyi bu yoqqa. Shermi? Sher qo'yib beradigan bo'lganmi? Seriyozmi? Ha. Sher olib keldim akamga ham. Samarqandga 3 kun oldin razmir olchasiga borgandim, o'shanda olib keldim. Rozi bo'lib o'z, ha? Naqildi. Xo'p, bu ishimiz? Bu joniga 3.10. Aha. Balandligi 2.95. Xo'p. Darvozani o'zi. Ha. Bu tomoni 18 sm'dan. Bu yog'i 43. O'zi ikkita tomoni shu bilan shu 60 sm. 1.20. Ey, bu yog'i 3.10. 4.30 ga hisob kitob qilamiz buni. Xo'p. Xo'p, balandligi 2.95 ga 90. Ha. O'shani 3.85 bo'ladi. 3.85 ga hisob kitob qilamiz. Xo'p. Bu sotiladi bu razmer. Ha, tayyor holatda. Ha, tayyor holatda. Balandligi 3, 2.95, yoniga 3.10. O'sha joyga tushadi, nalichkalar devorga tushadi. Tepa tomonlari ham devorga tushadi. Tushunarli. 10.5 million so'mga sotamiz. Qanchaga? 10.5 million so'mga sotamiz. Shu razmerda agar joyi bo'lsa, shuni olsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Ranglari agar razmerlari ma'qul kelsa, siz pastki nomerlar aloqaga chiqinglar. Tez orada sotilib ketadigan darvoza. Shoshilamiz azizlar. Demoqchiman, tezroq olaman, o'rnatiraman degan odamlar uchun maxsus. Shun bilan birinchidagi darvozamiz ko'rsatdim. Ha, u ham so'r, bu yoqdagilar ham sotiladi. Endi qiziqib turganlar bor. Razmerga tushmayapti, zakaz berishdi. Hop. Bir ikki kun aloqaga chiqaman deganlar bor. Hop. So'rab turishibdi. Bu darvozamiz yoniga 360, balandligi 3.5 metr. Kalitkasi o'ng tomondan, hammasi ichkariga ochiladi. Bu ham sotiladi. Aha. Aybi ozgina chang. Chang. Aybi shu, ha? Aybi shu, boshqa aybi yo'q. Narxi 8.5 million so'm. Alloh nasib qilsa kelishtirib beramiz aloqaga. Kami bor. Kami bor. 8.5 million so'm kami bor. Yana ham misol arkali lazerni ishlangan, tepalari misol o'ti go'zal ishlangan, tayyor holatdagi darvozalarni sotib olishlar mumkin. Pastki nomerlar aloqaga chiqinglar. Bu ishimiz, bu ishimiz yoniga 380, balandligi 360, ikkita yon tagi shvellar, 1.8 inglis bir qavatda bo'lgan. Aha. Profillarimiz 6 qator ponni ramkada bo'lgan. 2 profillarni ishlatganmiz. Aha. Razmerga tushsa bu darvozani ham sotamiz. Bitta aybi bor. Chang. Atib qo'ydim. Aybi ham qolmadi deymi? Qanaqa, manosi nerjavikaga o'xshagan, lekin kraska. Bu kraska aka. Agar xohlasa, razmerga moslab turib, yasab beradigan bo'lsak, Alloh nasib qilib, nerjavikalarni qo'yib beramiz xohlasa. Rangini o'zgartirib berishimiz mumkin. Farqi yo'q, talabga qarab. Bu razmer tushsa, nerjavikaga qo'yib ber desa, qo'yib beraman. O'zi narx aytaman, o'sha narx ichida qo'yib beraman. Ha. Hozir shu turishi ham o'sha narx bo'ladi, nerjavikaga qo'yib bersiz ham. Ha. Buni 13 million so'mga O'zbekiston istalgan joyiga olib borib o'rnatib beramiz. Asli bu razmerdagisini 14 million oshiqroq yasashimiz kerak. Aha. 13 million so'mga chiroyli qilib olib borib o'rnatib beramiz. Skitkalari bilan. Endi bizda darvozani 300 ming so'mdan, 500 ming so'mdan deb qo'yasizlar deyishadi. Mana rabochi darvoza. Xohlasa agar mana shuni 1 million 400 ming so'mga beraman. Turishimi? Shu darvozani, ha.
chekalari bor. Ha, yoniga 280 balandligi 3 metr. Aha. Endi kvadrat metri 300 ming so'mdan bormi deyshtdi? Bor. Shtampovka darvozalarimizga kraskasi o'chganlari, obrazda turib olib kelganlarimiz bor. Ha, reklama xo'p bo'ldi. Reklama xo'p bo'ldi. 300 ming so'mdan kvadrat metr bor. 400 ming so'mdan bez kraska, 450 mingdan kraskali listini parashroq qilib bersa, yasab bera olamiz. Tushunarli. Lekin standart o'sha 1-2 liliz gruntovka tagini shivellar qo'yamiz, 650 ming so'mdan boshlanadi bizda shtampovkalar. Ha, tushunarli. Endi bular kachelalar o'ka. Kachelalarimiz, xo'p. Mana zangor svet tomi, qizil svet, ranglarini har xil qilib beramiz. Taxtalari, bu yoqda mana gullari. Aha, yon. Ha, endi obishni o'rta holdagi narsa, endi bu mana u narsalarimiz pastga tushadi, hozir mana buni. Chiqib tushadigan, yotsa bo'laveradigan, ha? Hozir mana shuni bittani ponni tushirib beraylik. Hop. Ko'rib chiqani. A, nakansa tushaveradi. Ha, mana o'ka. To'shak solib yotaveradi. Ha, ko'p tushiraveraman mana. Aha, bitta ko'p tushib ketdi. Mana. Tushunarli. Tushib chiqadi aka, bu ham shunaqa, bu ham shunaqa. Bundan hozir biz ko'p yasaganmiz, serobchilik. Aha. Bularning narxini aka 2,5 million so'mdan qilib beramiz. 2,5 million so'm? Ha. Qoplaydimi sizlarni? Bizga qoplaydi. Sexni narxi endi? Ha, sexni narxi, dastavkasini, yo'l kirasiga alohida berishadi, lekin Isuzu Peta atrofimizda yoki darvoza olganga dastavkasi bezplatni. O'zini olsa, dastavkasiga pul berishadi. 2,5 million so'mdan har xil rangli qilib bera olasiz. Xohlagan sertida qilib bera olasiz. Ha. Darvozaga moslab ham qilib bera olasiz agar. Darvozaga moslab, hozir bu akamning darvozalarining rangi shundan, hozir bittasini berib yuboramiz bu yoqqa. Tushunarli. Mana uni olgan akamiz Andijondagi ketadi shu bu tushunarli. Shunaqa bo'ladi. Xo'p, endi hozir shu akalar. Ha. Xudo xolasa aka, mana videoyimiz oxirida xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab yetkazib olib borib o'rnatib beramiz. Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistondan juda ko'pchilik so'rashdi. Neytralkagacha yetkazib yurtdimiz. Chiqaryapsizlarmi? Chiqaryapmiz. Neytralkagacha yetkazib yurtdimiz. Ha, agarda ustanovka qilib berish kerak bo'lsa, ustanovkaga alohida gaplashamiz. Qo'shimcha xizmat bor xullas. Kargoning xizmati bor. Kargoning pulini to'lasa, o'tib ustanovka qilib beraveramiz. Ha. Ustanovka biz zimmamizda, lekin o'sha neytralkada o'sha kargo xizmati bor, ozgina u yoqqa to'lov bor. Endi baribir kargo olib bu yoq endi O'zbekiston bo'ylab, Qoraqalpog'istongacha, ha, Qo'ng'irotgacha bezplatni olib o'rnatib beramiz. Tushunarli. Xudo xolasa ertaga bularni hammasini ortamiz. Xo'p. Hali aka charchamang. Charchamang, salomat bo'linglar. Azizlar, qo'ldan kelgancha video qildik. Inshaalloh kimga nasib qilgan bo'lsa, bemalol olib ketishingiz mumkin, tayyor darvozalarimiz ham bor. Sog' bo'lasiz, salomat bo'lasiz. Sizlar bilan Bosbek mahallakumdan hammaga nasib qilsa, shunaqa darvozalarga lak bosib qo'yinglar.